nima daxli bor televideniyaga degan o'sha endi nima deydi tosh otish eng oson ishda eng oson ish bu chunki tosh otish uchun birinchi omil u odam haqida hech narsa bilmaslik o'zi yetadi shuni o'zi yetadida tosh otishga katta bir anaqa bo'ladi ancha yillardan beri nafaqat umuman san'atni qaysi yo'nalishi bo'lsa har bir yo'nalishidagi kamchilik va yutuqlarni beixtiyor kuzatib kelaman o'zi tabiiy shu kasb yuzasidan yoki bilmayman bu iste'dod majbur qiladimi shu narsalarga umuman har qanaqa ijodiy jarayonlarni uni kamchiliklari yutuqlarini doimiy kuzatib kelganligim uchun o'ylaymanki xudo xohlasa yoshlar telekanalida bu kanalni judayam katta o'zgarishlar kutyapti judayam katta o'zgarishlar